رسول اکرم علیه السلام айтадылар: من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق علیه. Kim رمضان oyida ایمان bilan savob umidida ixlos bilan ro'zani ado etsa muqaddam qilgan hamma gunohlari kechiriladi. Azizlar, ro'zaning mukofoti nima desanglar, ro'zaning mukofoti mag'firat. Alloh taolo bizni onadan yangi tug'ilgandek gunohlardan poklanishimizga imkon beradi.